Barchaga assalomu alaykum, jigarlar. Bugun PUBG Mobile'ga balchiqli mumiya qo'shildi. Bu mumiyani esa birgalikda open case qilamiz. Hozirgi paytda счёт imda 40 ming UC'im bor. 40 ming UC'ga nimalar olamiz, nimalar tushadi, buni esa vaqt davomida ko'rsanglar bo'ladi. Albatta, jigarlarim, shu video boshlanishidan oldin like tugmasini, подписка tugmasini esingizdan chiqarib qo'ymasangiz, men benihoyatda xursand bo'lar edim, jigar. Qilgan holatda open case qilaman. Birinchi navbatda bu joyda yangi kelgan AWM ham o'tayam boshqacha ekan. Juda juda menga yoqdi. Jigarlar, sizlarga ham yoqdimi yoki yo'q? Buni ham kommentariyaga o'z fikringlarni yozib ketishinglar so'raladi. Qani unda men bu joyda open case undan boshlayman. 540 UC dan ekan. Qani, bismillah. Ketdi уже. O, сразу bir narsasi tushdi. O, moligi tushdi, moliga yaxshi. Qani, yana davom etamiz. Manimcha, tong saharda menga o'xshab turib ochayotganlar kam bo'lsa kerak. Chunki uyqusidan turib, сразу ochib, anaqa qiladiganlar kamda baribir. O, sochi bilan granata tushdi. Ikkovi ham menda yo'q ekan va endilikda esa bor albatta. Qani endi 3 o'ntalik. O'zi qancha UC'ga olsak bo'ladi bu narsani? Nima deb o'ylaysizlar? 40 ming UC'ga bu narsani tushirolmaymanmi yoki yo'q? Voy voy. А так lekin o'z vaqtida bu kiyimlarni 50 ming UC'ga ham, 60 ming UC'ga ham tushirish juda ham qiyin bo'lgan. Ko'pchiligimiz esimizda bormi, yo'qmi? Omma, lekin eslab qo'yaylik. O'sha paytlarni ham. Omma, lekin nariga qo'sha yomon ham miyaga chiqar ekan. Qani, Tracksuit bilan qimmat bo'lgan серебро larni olamiz. Bizlar axir bu серебро larni sog'ingan edik. Qachon biz bu серебро larni ochamiz deb. On qaranglar, on qaranglar. Vo, bitta мифик kiyim tushdi. Yaxshi. Endi qani, berishni boshlab qoldimikan? Vo, glider tushdi. Mumiyani glideri tushdi. Juda juda yaxshi. Menimcha, berishni boshlab qoldi. Уже yana ochish kerak. Давай. O, mana, мужики, AWMni ham уже oldik. Berishni boshlab qoldi dedim-u. Сразу berishni boshlab qo'ygan qo'rqmaslik kerak. O, yaxshi, maska ham endi yo'q ekan. Endi esa mumiya. Mumiya. Mumiyani berish kerak. Mumiya. Vo, bu ham yo'q ekan menda. Juda yaxshi. Qani, material. Yaxshi. Granata tushdi, eski granata. Bu menimcha краска ga aylansa kerak yo'q. Qani? Mumiya. Vo, yes, moni qaranglar, jigarlar. Qancha UC saqladim? Aytdim-u, berishni boshlab qo'ygan, tirs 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 ochib yuborish kerak. Tabriklayverasizlarmi? Siz diqqat markazidasiz. А так lekin propsik bilan ochsa yaxshi beryapti ekan. Уже olib bo'ldik. Мужики, уже olib bo'ldik. 13 ming UC'ga уже bizlar mumiyani olib bo'ldik.